Assalomu alaykum. Hammaga 3600 km yurgan Cobalt, yangi Cobalt'ni ko'tishmaganingda mitam bilan oldimizga ko'rib kelishdi. Moshinda, ya'ni parkingda, neutralda, drive'da erga qo'yib ham mana hozirgi holatda mana. Risk gaz bo'lsa va yengil ko'taryapti. Xullas neutraldan parkingdami, zadniga haydaydigandami, risk gazni bosib haydayman deganda 5-6 marta talchok berib keyin qo'zg'alay turadi. Keyin 2-dan 3 skorga almashtiradigan paytiga ham talchok bilan qo'zg'alay turadi. Shu masala bo'yicha o'kildilar. Keyin mashinani tekshirganimizda diagnostika qildik, bir ikkita kamchiliklar bor ekan programmada. Ularini to'g'rilab qilib berdik. Undan tashqari motor detonatsiyada ishlay turadi. Akamiz o'zlariga ham ko'rsatdik, motorda detonatsiya bilan ishlab qopti mashina. Hattan ziyo zajgani rani bo'lgani uchun dedik. Hozirgi holatda akamiz o'zlariga ham tekshirib haydab ko'rdilar. Mashin vabshe ideal bo'ldi. Mashinni ko'rib turishlaringiz mumkin, yengil ko'taradi. Endi hozir haydashga to'g'risi vaqt yo'q, sababi mashinni ko'rsalaring bo'ladi. Oshu qilishga ko'p. O'shaning uchun akamiz o'zlari haydab tekshirib oldilar. Hozir men sizlarga turgan joyda ko'rsatib beraman. Drive qo'yamiz. Nomiga gazni bosganda ham mashin vabshe ideal yuradi. Shu xizmatlar bo'yicha pasiy nomerlarga telefon qilib kelishlaringiz mumkin. Ishlaringizni xudo xolasa sifatli, garantiyali qilib beramiz. Hammaga rahmat, sog' bo'ling.